Ha, o'zimni красавчик o'g'lim. G'irt menga tortgansan-da, Barka, mana chiroylig'ingni qara. Voy, o'zimni bolamdan, voy, bolam bolasini erkalatsa aylanaydi. Bolangni erkalatganing ko'rib, ay, seni erkalatganlarim esimga tushib ketdi. Ay, o'pib o'pib, mana shu basharalaring osiltiraverardimi? Qanday mehribon ona bo'lganman, a bolam. Mehribon ona? Har oynani sindirgan, mana shu qo'yayotganga o'zingga o'pib. O'g'lim kechagina apirgan to'pini qanday jo'g'atding, ha? E, qimmatga apirgan, a bugun tepding. Hay bolam, a bir yo'qolgan narsa topiladi. Ko'nglini sindirma bolani, bolam. Ammo san narsa yo'qotib kelganga biron marta urushganman, a? Kechirimli ona bo'lganman. E, molni yo'qotib keldingmi, mol? A, jildirib qo'ydim soyag'a, bo'shalib ketibdi. Bor, bug'doyga tushgan bo'lsa go'shtga topshirib yuboradi. Tez topib kelmasang uyga kirma. O'g'lim, to'rtta olma, to'rtta onar, keyin to'rtta boyachan haligi julni bor-ku. Kivi. Ha, kivi nechta meva bo'lyapti общий? 15 ta. Qanaqa 15 ta, 12 ta, qara, to'rtta olma Hey, deb. Hey, hey. A, urushib ham dars o'rgatadimi bolam? A, bu turishda kallasiga kiradimi, a? A, man senga qanday o'rgatardim? Dona dona qilib tushuntirardim. Muloyim ona bo'lganman-ku. Muloyim ona? Ha, ikkala 62 da. Qanaqa 62, a? Qanaqa 62? Hali ikkalaga kelganimiz yo'q. E, qanday kelmaysan? Boshidagi o'sha ikki karra, boshidagi. Bolajonim, nimalar ko'tarib yuribsiz? Shu Neverlandsga bunda mahsulotlarni oluvdim-da, Germaniya xomashiyosida tayyorlangan. Hidlari ham xushbo'y, sovun shampunlari juda tez yuvilishga moslashgan. Eng asosiysi halol. Voy, xuddi menda mehribon ota-ona bo'libsan-da, bolam. Men ham seni shunaqa zo'r mahsulotlarga cho'miltirardim, a? Zo'r mahsulotlarga? Aya, ko'zim achyapti, ko'zim. Yetar! Ochma ko'zingni, e? Og'zing bilan nafas ol. O'chir og'zingni, e? To'g'ri tur, qulog'ingga suv kirib ketadi, mana to'g'ri tur. Og'zing chayqa, suv boryapti. Bo'ldi-da, e, bir ellangiz, ikki ellangiz mehribon ona, bir bala ona, u uyda bu uyda deb turib. Kuchukday o'rgansiz, kuchuk rahmi kelgan menga. Nima? Ya nima deding? Tiling chiqib qoptimi sani? A? A, sani odam qilgan kim? A, bo'ynigirang uzr ko'p. Ana endi katta odam bo'lib qolding-da. Ona kerakmas bo'lib qoldi-da. Betimga shartta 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 gapirishingda qara, bo'yniginang chirisin seni. Hali ham rahmim kelib, avaylab urdim seni. Rahmdil onaman-da. Rahmdil ona?